Bir daqiqada 15 litr suv oqqan taqdirda ham 30 litr suvni bir kishi sarflaydi. Qachondan buyon suv haqini o'sha o'g'irlab foydalanadigan va qanaqadir bir qonun bilan taqiqlaydigan bo'ldik. Tushuntiryapmiz jahl bilan. Yo'q dedi, sizlar ko'r bo'lasizlar. Bizni qishloqqa biror marta biror texnikada suv olib kelganini eslolmayman. So'nggi 7 yilda aholining ichimlik suvi ta'minoti yaxshilashga 20 trillion so'mga yaqin mablag' yo'naltirilgan. Ayrim bir hududlarda yetkazib berilayotgan xarajat bilan olinayotgan pul miqdori nomutanosib. Ya'ni sizlar zarardasizlar. Ayrim joyda. Va keyin dedim, buni yuvyapsiz, suv isrof bo'lyapti desam, ha aqlli bo'lib qoldingizmi dedilar. Suvni sifati yildan yilga yomonlashishi bilan bog'liq bir katta muammoyimiz ham bor. O'sha Amudaryoni deltasida ichimlik suvlari bor edi. Yoqib qo'yamiz, mayli 20 daqiqa tursin, zangi ketadi debdik. Yuqorida aytib o'tdilar-ku, gullarni texnik suvlar bilan sug'orishadi deb. Qishloqda bilasizlarmi qanday? Tadbirkorlik subyekti 5 yillik 2 oyga qamaldi ichimlik suvining orqasidan. Suv bo'lmasa ekan biz non yemas ekanmiz. Ochilmayapti. Qiyin-a? Bir narsaga yetish uchun harakat qilsangiz-u, lekin samara bo'lmasa. Men O'zbekistonning shunday bir joyida tug'ilganmanki, u yerda suv bilan bog'liq vaziyat xuddi shunday. Og'izlar hozirgidek qurib ketadi, suv ichkingiz keladi, chanqaysiz, lekin jo'mraklarni ochasiz-u, foyda yo'q. Eng yomoni yaqin orada, yaqin yillarda sizning, bizning, hammamizning boshimizga shu kunlar tushishi mumkin. Shuning uchun bu mavzuda gapirmasak bo'lmaydi. Ha, shunday afsuski, suv bilan muammo ichimlik suvi tanqisligi bu endi qanaqadir ilmiy ommabop yoki fantastik janrdagi voqea emas. Bu ayni hozir sodir bo'layotgan voqelik. Va eng muhimi Markaziy Osiyo davlatlari suvsizlikka, suvni qochish ehtimoli yuqori bo'lgan mamlakatlar sarasiga kirar ekan. Shunday va biz haqiqatga tik qaramas ekanmiz. Haqiqatan muammoni tan olib u haqida gapirmasak, biz u muammoga yechim topa olmaymiz. Demak, boshlaymiz. Gapirmasak bo'lmaydi. Qarshi bo'lmasa xalq vakillaridan boshlamoqchiman. Xo'p. Assalomu alaykum barchaga, xush kelibsizlar. Sasha aka va sizdan so'ramoqchiman, bugungi kunda suv holati ichimlik suvi bo'ladimi, texnik suv bo'ladimi? Aholini, fuqarolarni umuman o'sha suvni tejash bo'yicha qilinayotgan sa'y-harakatlarni kuzatdingizmi? Fikringiz, munosabatingiz qanday? Suv to'g'risida gapirishdan oldin bitta o'zim fikrimni aytmoqchimanki, bizni ota-bobolarimiz oldindan mana nonni ushog'i ham non deydi. Nonni eng aziz biladi bizning xalqimiz. To'g'rimi? Ko'ziga surkiydi, bolalarga urishadi. Non tushib qolsa, "Ey, ko'r bo'lasan" degan gaplarni ishlatishadi. Biz Arabistonda bo'lganimizda tanishimiz bilan arabchani ham biladi birga. Mana shu yashaydigan mehmonxonamizda ovqatlandik, har kun shu yerda ovqatlanamiz, to'la to'kishamiz. Bir kun pastga tushsak, pastda qoplada qolgan nonlarni sinib yerga to'kilib yotgan ekan, haligi qoplardagi yirtilgan ishonsangiz supurgi bilan supurib yurgan ekan. Keyin birdan jahlimiz chiqib ketdi. Haligi og'aynim ham arabcha biladigan og'ayni ikkalamiz yugurib borib, "Ey, nima qilyapsan? Kallangmanmi, undoqmi? O'zbekistondanmisizlar?" dedi. Chunki birinchi marta aytishmas shekillida ularga. "Ha, O'zbekistonman. Ey, ko'r bo'lasan, ularni bir amallab tushuntiryapmiz jahl bilan." "Yo'q" dedi, "Sizlar ko'r bo'lasizlar" dedi. Nimaga desak, non dedi. Suv bo'lmasa o'sadimi bug'doy dedi. Suv bor ekan dedi, bug'doy unadi dedi. O'ylab qarasam, tagida shunaqa ma'no borki, demak biz ota-bobolarimiz nonni ushog'i ham, urug'i ham e'zoz qilamiz-ku. Shu darajada biz suvni e'zoz qilishimiz kerak ekan. Tomchisini ham, haligi uvog'i ham non deyiladi-yu, tomchisi ham suv. Demak, suv bo'lmasa ekan biz non yemas ekanmiz. Nonni qanday ardoqlasak, suvni ham xuddi shunday. Yo'q, undan ham dema, undan ham e'zozlashimiz kerak ekan suvni. Bu degani mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ramiz ayrim paytda ko'chalarda. Mana hozir ko'rib turibmiz-ku, lavhalarda ham ko'rib turibmiz. Men bitta lavhani ko'rganman Discovery'da. Afrika davlatlarida hattoki sigirlarni, mol-hol, chorvoni suyuqligi bor-ku, haligi peshob deydi bizda. Shuni olib chelakka, ichiga dorisi bor ekan qanaqadir.
dorini solar ekanda uni sekin pastga nima qilar ekan? Tindirib, ustini olib ishlatishar ekanda. Buni ko'rmaysizmi? Bizda daryolarimiz, ariqlarimiz, suvlarimiz, vodoprovod suvlarimiz oq jannatda yashaymiz. Lekin hamma narsani ham hisob kitobi bor-da. Ko'p voqealar va misollar keltirdingiz. Ularga bog'liq savollarim juda ko'p. Mutaxassislarga birma-bir aniqlashtirishimiz kerak menimcha. Xo'p. Birinchi so'ramoqchi bo'lganim, rostdan ham biz esimizda, yoshligimizda ariqlarda to'la suv oqardi. Biz tan olish kerak, mashinalarni o'sha krandan oqayotgan suvda yuvardik. Suv serob, suv tekin edi. Hozir vaziyat ancha o'zgardi. Nima o'zgardi oxirgi 20 yilda deymizmi? Nima bo'ldi? Endi umumiy aytadigan bo'lsak, Markaziy Osiyo umuman olganda suv tanqis, umumiy suv tanqis bo'lgan deb aytyapsizlar boshidan buyon. Suv resurslari haqiqatdan ham oldingidan ko'ra Markaziy Osiyoda juda bir kamroq, chunki biz hududimizga okeandan ancha uzoqdamiz. O'zbekiston haqida gapiradigan bo'lsak, O'zbekistonda bir yilda 56-57 milliard metr kub suv ishlatiladi sanoatda. Aha. 56-57 milliard metr kub. 56-57 milliard kub. Endi mana shu suvni ishlatiladigan suvni atigi 15-20% O'zbekiston hududida hosil bo'ladi. Hosil bo'ladi. Shu suvni 15-20%. Wow. Qolgan qismi 80% va undan ortiqroq qismi demak Qirg'iziston yoki bo'lmasa Tojikiston, qisman Afg'onistonda shakllanadi, keladi. Ya'ni bu tog' cho'qqalarida, o'sha tog' cho'qqalarda ming yillar davomida yog'gan qorlar, muzliklar va qisman yomg'ir suvlari aralashib daryolar bilan keladi bizga. Endi shu suvni sarflanishini ham bir qaraydigan bo'lsak, 90% ga yaqini qishloq xo'jaligida ishlatiladi bu. Bu suv chuchuk suv. Ya'ni biz aytadigan suv chuchuk suv. 90% ga yaqini qishloq xo'jaligida. 4-5% ichimlik uchun olinadi. Ya'ni aynan 4-5% ni biz olib, o suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati aholiga tozalab o'sha yetkazib beramiz. Qolgan qismi elektr energiya uchun, baliqchilik va boshqa maqsadlarda foydalanadi. Sanoat maqsadlarida. Xuddi shunda foydalanadi. Oldin nega unda edi, hozir bunda. Shuni oddiy xalqcha tushuntirib bering. Ya'ni ilgari haqiqatda suvlar oqib yotardi va biz maza qilib o'ynaganmiz. O'sha ariqlardagi suvlarda, kanallar deyilardi. Bo'lardi. O'sha latoklar deyilardi. O'sha suvlar hozir yo'q, men ko'rmayapman o'sha suvlarni. Nega? Sekin shunga boryapmiz. Sabablari ko'p. Birinchidan muzliklar, mana oddiy misol, oxirgi 50 yil davomida o'sha eng katta buni geologlarimiz bilsa kerak, muzliklarimiz 50% gacha erib ketgan. Oxirgi 50 yilda 50% gacha erigan muzliklarni ko'rishimiz mumkin. Bu iqlim bilan bog'liqmi? Iqlim bilan bog'liq, iqlim o'zgarishi bilan bog'liq. Qolaversa, aholining o'sishi ham bunga katta sabab. Oldin masalan, respublikamiz aholisi siz aytayotgan davrda ozchilik tashkil qilgan bo'lsa, hozirda masalan ko'payib ketgan va o'z-o'zidan bu tabiiy bizga yetishtiriladigan mahsulotlarimizni, yuqorida aytdik, qishloq xo'jaligiga ko'proq e'tibor beryapmiz. Mevada mana shu jarayonlarda suv talab qilinadi va o'sha ikki tomondan ham iqlim o'zgarishi, ham unga suvga bo'lgan ehtiyojning ko'payganligi sababli suv resurslarida ancha kamayganligini ko'rishimiz mumkin. Ha, tushunarli. Endi qarang, aytyapsizki, asosan mana 90% biz foydalanadigan suvlar bu sanoatga yo'naltiriladi yoki qishloq xo'jaligiga va 5-6% ichimlik suvi qilib, 4-5%. hattoki 4%, 4-5% aholiga ichimlik suvi qilib xo'jaliklarga, uylarga beriladi. Ha, lekin shunday bo'lsa, nega mana Namanganda suv sotib olishyapti-da? Baribir. Ya'ni demak, gap bu yerda suv yo'qligida emas, gap infrastrukturada emasmi demak? Yo'q. Buni 7 yil oldinga qaraymiz. 7 yil oldin qaraydigan bo'lsak, aholini endi biz o'sha 4% ni suv olib, aholiga suv yetkazib beryapmiz. Xo'p, 7 yil oldin 63% aholi, O'zbekiston Respublikasi aholisining 63% markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlangan edi. Ilgari 63%. Nechinchi yillar? Bu 2007 yil oldin, 2017-yillar. Hozirgi kunda bu ko'rsatkichni 77% dan oshganini ko'rishimiz mumkin. Bu yana aholi jadal o'sib borayotgani fonida. Ha, aholi o'sib boryapti, shu bilan birgalikda ta'minot oshib boryapti. Lekin men bu raqamga emas, qolgan qismga qaratmoqchiman. Ya'ni sizni qiziqtirgan 77% deylik ta'minlangan bo'lsa, 23% ta'minlanmagan xulosasi kelib chiqadi. Ular suv ichmayapti emas, lekin bu o'rinda har bir ichyapti-da. Siz aytayotgan aholi, ya'ni sotib olayotganlar aynan o'shalarning ichida bo'ladi. Ya'ni ular muqobil variantlardan, buloqlardan bo'lishi mumkin, kachalkalar orqali yoki bo'lmasa o'sha boshqa muqobil variantlardan suv olib ichishadi. O suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati deymiz, ya'ni aholiga ichimlik suv yetkazib berish jarayonida suv bilan ta'minlanmagan aholini
har xil endi relyef bo'lganligi uchun manba boshqa joyda bo'lishi mumkin. Masalan, suv manbasi aholiga suv yetkazib berishda o'sha relyef har xil bo'lishi mumkin, mablag' talab qilinishi mumkin. Unaqa joylarda biz transport bilan suv olib borib beramiz. Qaysi ma'noda? Suv ishlab chiqarilgan, qo'pol qilib aytganda ishlab chiqarilgan joydan ichimlik suvini yetkazib beramiz. Demak, quvurlarda emas, transportlarda tashib beriladi. Jizzax viloyati misolida aytaman, Sharof Rashidov bo'lsa kerak, uzoqroq qishloqda, chekkaroq joyda, hududda siz aytayotgan texnologiya bilan suv yetkazib berilar ekan. Ya'ni o'sha yuk mashinasi va ichida suv qilinadigan maxsus. Lekin yoz issiq kunida o'sha suvning tarkibi o'zgaradi. O'zingiz bilasizlar, Bahodir aka bu narsani. Tarkibi, ta'mi o'zgaradi suvni. Ta'm desangiz to'g'riroq bo'ladi. Tarkibi ta'mi deylik. Qayerda men shunaqa tushundim. Bilmasligim mumkin. Ta'mi o'zgaradi va o'shanaqa holatda qanaqa, chunki u aholi ham javob bor ekan bu bo'yicha. Bu bo'yicha tizim bor. Sanitariya epidemiologik markazi bor. O'sha SES deymiz. O'sha SES tashkiloti har kunlik, masalan, agar o'zimizda maxsus transportlar bo'ladigan bo'lsa, har kunlik maxsus transportni ko'rikdan o'tkazadi, dezinfeksiyalaydi va dalolatnoma tuzadi. Shundan keyin u faoliyatini boshlaydi. Xususiy tadbirkorlarda ham mana shu narsa bor. Endi 5 xil barobar emas. 5 xil barobar emas. Qizim yaxshi ko'radigan maqol lekin bu vaziyatni bir tomoni bo'lsa, yana bir tomoni borki, tashib berilayotgan ichimlik suvini qaysi manbadan keltiryapti? Masalan, agar bizani tashkilot bo'ladigan bo'lsa, tabiiy ravishda ichimlik suv ishlab chiqarish inshootidan oladi va fuqaroga yetkazib beradi. Yagona joy, yagona tashkilot kim? Umumiy o'sha O'zbekiston hududidagi hamma joydagi suvni nazorat qiladigan tashkilot kim? ichimlik suvni nazorat qiladigan suv ta'minotchilari jamiyati. Bundan tashqari, siz aytayotgan iddao, ya'ni u xususiy sektor kimdirlar baribir standartni sizlar o'rnatasizlar. Ularga sizlar ruxsat berasizlar-ku. Farqi transportda tashiladigan suvni o'zgarishini aytdingiz, to'g'rimi? Ha, ta'mi o'zgaradi yozda. Ta'mi o'zgaradi. Uni ichidagi ichi o'zgarmaydi. Agarda bunaqa narsa bor. o'zgaradi, Bahodir aka. Xo'p, Akmal aka. Uzr kechirasiz Akmal aka. Ta'm bilan sifatda farqi bor-da. Ta'm o'zgargani bilan, mana masalan, ichimlik suvini yetkazib berishda bizda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti belgilangan me'yorlarga to'la javob beradi. Chunki biz xizmat ko'rsatuvchi tashkilotmiz va biz xizmat ko'rsatayotgan iste'molchi bilan ikki tomonlama shartnoma tuzamiz. Agarda o'sha yetkazib berish jarayonida tabiiyki shartnoma tuzilgandan keyin shartnoma shartlarini kimdir bajarmasa, javobgarlik bor. Bu birinchidan. Ikkinchidan, ichimlik suv yoki umuman olganda suv insonni o'sha sog'ligiga birinchi navbatda ta'sir qiladigan narsa. Demak, unda ichimlik suv orqali qanaqadir bir kasallik yoki nima deydi, noqulaylik tug'diradigan bo'lsa, butun tashkilotning sha'ni bu. Ya'ni nima demoqchiman? Tashkilot harakat qiladi ichimlik suvini o'z vaqtida, ya'ni belgilangan vaqtida va sifatli yetkazib berishga. Va bu jarayonni ta'minlash uchun hamkasbimiz to'g'ri boshladilar. Bizda 24 soat ichida o'sha belgilangan me'yorga javob beradigan tarzda, demak, laboratoriyada uni tekshirib turishadi. Ta'm o'zgarishi mumkin, lekin shkala bo'ladi. Oddiy bitta misol aytishim mumkin. Gap o'zgargani bilan bu suv kanalidan kelayotgan suvni, yo'q, bu suv kanalidan kelayotgan suvni tarkibi qattiqligi 2-3 ni tashkil etadi. Bu degani undagi mineralizatsiya sal pastroq. Endi Jizzaxda aynan bilmadim siz aytayotgan joyda balki yer ostidan olar. Geologlarimiz bo'lsa yaxshi biladi. Yer ostidagi suv yozda o'zgaradi-da. Yer ostidagi suvda qattiqlik darajasi yer ustidagiga nisbatan ko'proq. Va u belgilangan shkala, ya'ni belgilangan me'yor 10. Men 2-3 haqida gapiryapman. Bordi-yu suvni o'sha mineralizatsiyasi o'zgarsa, ta'mi o'zgarishi mumkin, ko'tarilsa, lekin agar 10 dan oshsa, uni ichimlikka berishga biz o'sha Akmal aka, men baribir siz raqamlaringizni, siz aytayotgan shkalalarni tushunmasligim mumkin, tan olaman, lekin men xohlayotgan narsa o'sha hududlarga men ichayotgan, siz ichayotgan suvlar qachon tozasi yetib boradi? Keyin gaplashamiz. Men oxirini aytmadim-ku, toza demoqchiman. Toza demoqchiman. Yo'q, men toza deyolmayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, bu bo'yicha qo'shimcha bor. Yo'q, endi qisqacha o'zim uchun ma'lumot sifatida. O'zim asli Toshkent viloyati Piskent tumanida yashayman. Sizda savolim, Toshkent viloyatining ichimlik suvi bilan ta'minlanganligi necha foiz? Xo'p, Toshkent viloyatinimi? Toshkent viloyatida demak ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi 74 dan oshdi, 77 lar atrofi bo'lsa kerak. Aniq bilmadim, hozir ko'rib berishim mumkin. Mayli, rahmat. Qarang, mana yoshim 35 da, 35 yildan beri shu qishloqda yashaydigan bo'lsam, bizni qishloqqa biror marta biror texnikada suv olib kelganini eslay olmayman. U birinchisi. Ikkinchisi, bundan bir 10 yillar oldin bir ichimlik suv chiqarish uchun texnika ishladi, bir 2 yillar ishladi, lekin chiqara olmadi. Hozirgi kunda men endi qishloqqa tez-tez borib turaman. Mahallamizdagilar aytish bo'yicha yaqin 10 kilometr joydan ichimlik suvini tashib ichishadi-da. Endi u suv ham qarang, qanday bir qaysidir hududlarda
tabiiy aytganingizdek buloqlardan chiqib qolgan yoki bir vaqtlar o'sha suv ta'minotimi yoki o'sha davlat tomonidan chiqarilgan suv bo'lgan, u narsa buzilib ketgan, lekin nima deymiz, xalq tilida aytganda samatyok chiqib turadi o'zi suvda. O'shanda ichishadi. Lekin uni ham sifatlilik darajasi qanaqaligi bo'yicha ularda ma'lumot yo'q. Men suv chiqyapti, lekin suv chiqyapti, aholi ichyapti. Hozircha unaqa og'ir kasallik tarqalgani yo'q, lekin iste'mol qilyapti. kim nazoratga oladi? Shahardan 60 kilometr uzoqlikda-da. Toshkent shahridan, ya'ni poytaxtdan 60 kilometr uzoqlikdagi holat. hududda shunaqa holat bo'lsa, endi qolgan viloyatlardagi holatni tasavvur qilib olsak bo'ladi-da. boya bergan birinchi savolingizga javob bersam, Toshkent viloyatida bugungi kunda aholisini ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 80% tashkil etadi. Yil yakuni bilan bu ko'rsatkichni 82% ga ko'tarish rejalashtirilgan. Endi to'g'ri aytasiz, 82% ga ko'targan bilan qolgan qismi suvlashmagan aholini tashkil etadi. Bu o'sha sizni o'sha aytayotgan hududingizga o'xshagan hududlar, o'sha ma'lum bir kilometrdan ichimlik suvini tashib iste'mol qilishadi. Bu quduqlar hammasi ham suv ta'minotini tasarrufida emas. Haqiqatan agarda o'tmishga qaraydigan bo'lsak, o'sha mahallalar, hokimiyat, o'sha kolxoz, sovxozlarning davrida ularning hisobida turgan bo'lgan suv inshootlari bo'lgan. O'shani aksariyat qismini suv ta'minoti o'z tasarrufiga olgan 2016-yilda. Bu bo'yicha normativ hujjat mavjud. Bir qismini olishdi. Qolgan qismlari o'sha ichishga yaroqsiz bo'lgan qismlari ayrim aksariyat qismi tamponaj qilindi, ayrim qismi o'sha aholi tashib foydalanishi uchun haligacha o'sha ochiq turibdi. Shundan foydalanib kelishadi. Shunda javobingiz nima bo'lyapti shunda? To'liqroq qilaman. Bu endi bizani rejalarimiz bor. Har bitta mahallani reja qilib olganmiz. Agar aytadigan bo'lsak, bu yillik hisobiga ham 126 ta suvlashmagan mahallalar suvlashtirildi. Xuddi mana shunaqa qilib O'zbekiston bo'ylab O'zbekiston bo'yicha 126 ta suvlashmagan, umuman ta'minoti bo'lmagan mahalla suvlashtirilgan bo'lsa, 300 dan ortiq ta'minoti bor bo'lgan mahallani ta'minlanishi bo'yicha xizmati yaxshilandi. Hozir mana qilinayotgan ishlarni aytib o'tdingiz. Xuddi shu shaklda javobdan qoniqdingizmi? Okay. Sizda savol bor. Yo'q, savol emas menda. Agar ruxsat bersangiz, mana suv ta'minotini vakillari o'tirishibdi. Respublikamizda qishloq va shahar aholisini suv ta'minotini ta'minlab shunga javobgar tashkilot suv ta'minoti. Ha. Bu Vazirlar Mahkamasining qarorlari bilan hammasi bilan belgilab berilgan. Albatta mana to'g'ri gapirishdi yigitlar, bu shunchalik og'ir vazifaki buni 1 yilda yo 2 yilda qiladigan vazifa emas. Bularning dasturlari bo'yicha yillar davomida dasturlarni amalga oshirib, o'sha 67%, 70% bo'lsa, sekin-sekin 5 yil, 6 yil ichida o'sha 80, 90, 100% ga olib chiqadigan dasturlari bor. Respublikamizda suv ta'minoti, aholining suv ta'minoti ikkita manbadan amalga oshiriladi. Birinchi manba yer osti suvlari, ikkinchi manba yer usti suvlari. Respublikamiz kesmasida qaraydigan bo'lsangiz, suv yo'q bo'lsa, yer osti suvi ham yo'q bo'lsa, yoki soy yoki buloq suvlari yozda qurib qolsa, qayerdan olib kelish kerak? Demak, mana shu suv ta'minotining sxemalarida bularda bir necha yillik sxemalar bor. 10 yillik, 20 yillik sxema водоснабжения населения республики. Shu sxemani amalga oshirishganda, mana hozir aytilayotgan aholi punktlari o'sha sxemalarga, o'sha dasturlarga qo'shilib suv ta'minoti oshiriladi. Yer osti suvlariga javobgar shaxs Geologiya vazirligi u monitoringini olib boradi. Hozir aytilayotgan buni sifatini hech kim bilmaydi degan narsa noto'g'ri narsa. Respublikamizda o'zi otilib chiqayotgan har bitta buloqni, har bitta quduqni nazorati bor. O'zbek gidrogeologiya davlat tashkilotida buni hisob-kitobi bor. O'zbekistonda yer osti suvlari va suv resurslarining kadastri olib boriladi. Qaysi daryodan, qaysi soydan qancha suv oqib keldi, qayerda qancha yer osti suvlari, suv olish inshootlari bor, hammasini kadastri bor. Demak, aytmoqchisizki, mana shu samatyok deb ataldi, yerdan sizib chiqayotgan suv har qanday suv manbai albatta tekshirilgan yoki sizlarni, ya'ni geologlarning xaritasida bor u. Albatta. Shunday. Rahmat. Ana endi menda ma'lumot bor. So'nggi 7 yilda aholining ichimlik suvi ta'minoti yaxshilashga 20 trillion so'mga yaqin mablag' yo'naltirilgan va bu oldingi 25 yilga nisbatan 8 barobar ko'p. Meni savolim, bu savollar qanday ishlayotganini tushunmayman. Qarang, oxirgi 7 yilda 20 trillion, ya'ni 7 yil davomida umumiy hisobda 20 trillion va 25 yilga nisbatan degani bu qaysi? 25 yil oldingi 25 yil davomida
yo'naltirilgan barcha mablag'ni qo'shganda ham oxirgi 7 yilda 8 barobar ko'p deyilmoqdami shunda? Savolingizga men javob bersam, bu ajratiladigan mablag'lar o'sha respublikani byudjetini mablag'ini hisobidan bo'ladigan bo'lsa, bir qismi xalqaro moliya institutlarining kredit mablag'larini hisobidan bo'ladi. Bu jami tashkil etadi 20 trillion mablag'ni. Yillik bilsak bo'ladimi? Buni bajarilgan ishni har yil ajratiladigan mablag'ni natijasini agar boyagidek ko'radigan bo'lsak, o'sish nuqtasi samarasini ko'radigan bo'lsak, agar 2015-yildan bu yoq 2005dan 2015-yilgacha bir tahlil qilib ko'rgandik. Har yili tortilayotgan ichimlik suv tarmoqlarini kilometri 300 kilometrdan oshmagan. Inshootlar soni esa 70 tadan oshmagan. Har yili 70 ga yaqin inshoot qilingan, 300 kilometrga yaqin ichimlik suv tarmog'i tortilgan. O'zbekiston ko'lamida. Bugungi kunda bu yilgi raqamlarimiz bilan agar solishtiradigan bo'lsak, bu yilda 1700 kilometr ichimlik suv tarmoqlari tortildi. Okey. 500 dan ortiq suv inshootlari qurildi. 500 dan. O'tgan yilga qaraydigan bo'lsak, o'tgan yili 1800 ta suv inshooti qurildi. Ana endi men qiziqtirgan savol, men bilaman, kechirasiz gapingizni bo'ldim. Elektr energiyasini ham ta'minoti bo'yicha shunday edi. Ya'ni o'sha boshqacha aytganda davlat minusda-da. Ya'ni elektr uchun to'layotgan fuqaro to'layotgan puli baribir qoplamaydi, subsidiyada o'tiradi. Suv ta'minoti bo'yicha menimcha shunday kartina bo'lsa kerak. Shu haqida gaplashaylik, ya'ni plyus, minuslari sizlar foydali chiqasizlarmi, daromad umuman o'z qilasizlarmi yoki yo'qmi? Davlat shirkati bo'lsa-da baribir. Bizda hozir reklama, ana o'shandan keyin hisob kitobini, buxgalteriyasini qilamiz. Bizda anaqa ham yo'q-da, yomg'ir suvlarini qayta ishlash. Uncha yaxshi emas, adashmasam. Yomg'ir suvlari to'g'ridan-to'g'ri kanallarga yo'naltiriladi. O'rganilgan yo'q. Drenajlar vobshe ishlamasa ham kerak menimcha. Tushunarli. O'zimiz sababchimiz o'shani ishlamasligiga. Bizami? Aholimi? Biz jamoat nazorati negaligini aytaymi? Xo'p, aytingchi. O'sha bor latoklarni ko'mib tashlagan kim bo'ladi? O'zimiz-ku. Biz studiyaga qaytdik, demak, kirim chiqim, yillik qancha mablag' yoki byudjet shakllantirildi, qanchasi ishlatildi va hokazo. Shu bo'yicha ma'lumot bersanglar. Bizning sohamizda ichimlik va oqova suv xizmatlari tariflari hisobiga xizmatlar ko'rsatiladi. Xizmatlarni ko'rsatish jarayonida xarajatlar qandaydir bir subsidiya shaklida qoplab berilmaydi. O'zini o'zi moliyalashtiradigan tashkilot. Ya'ni aholi o'zi pul to'laydi. To'laydi, o'shani hisobidan yetadimi o'sha pullar? Suv ta'minoti tashkiloti oyligi haqqa oladi, o'sha ishlab chiqarishga ketadigan xarajatlar qoplanadi. Hozirgi kunda o'sha aholini ko'rsatilgan xizmatni to'liq qoplab bermaslik, o'sha to'lovlarni vaqtida amalga oshirilmasligini hisobiga o'sha hududlarda masalan ish haqlarining kechikishi yoki o'sha ishlab chiqarish xarajatlarini kechikishi bilan bog'liq muammolar yuzaga kelmoqda. Mayli. Lekin misollar eshitmadik hali ham. Ayta olasizmi? Kvartalga bo'linganmi, yillikmi, qanday bo'lsa? Yo'q, unaqa emas. Oddiy bozor misolida ham aytadigan bo'lsak, dehqon yetishtirgan olmasini olib chiqish uchun, ma'lum bir narx qo'yish uchun dollarga qaramaydi u. U o'sha niholini ekishdan boshlab qilingan xarajat, transport xarajati, bozorgacha chiqqanni hammasini hisoblaydi-da, olmaga narx qo'yadi, mehnatini hisoblab. Suv ham xuddi shunaqa. Suvni aholi xonadoniga manbadan yetkazib bergungacha ketadigan jarayon bor. Bu jarayon elektr energiyasi, ish haqi, moliya institutlaridan olingan kreditlar va boshqa o'sha zararsizlantirish uchun olinadigan koagulantlar deymiz, hammasi qo'shilganda yetkazib berishda qancha xarajat bo'ladi, mana shu hisobdan tannarx shakllantiriladi. Respublika bo'yicha hamma hududda, viloyatlarda suv narxi har xil. Misol uchun Jizzax viloyati aholisiga ichimlik suv yetkazib beriladigan xarajatlarimiz ulardan iste'molchidan oladigan pulimizni qo'shilganda 4000 so'mga to'g'ri keladi. 1000 litr suv. Bu degani 1 litr suvimiz 40 so'm. Jizzaxda eng arzoni Toshkent shahrida. Ya'ni 1 litr suvimiz 1 so'm 40 tiyin. Nimadan dalolat? Ya'ni qayerdadir elektr energiyasi xarajatlari ko'proq, qayerdadir koagulantlar ko'proq, shunga qarab. O'rtacha oladigan bo'lsak, siz savolingizga javob, o'rtacha respublika bo'yicha mana shu toifalarni birlashtirib aytadigan bo'lsak, 2332 so'm umumiy narx chiqadi. 1000 litrgami? 1000 litrga. O'shancha narx olyapmiz biz. Ya'ni aholidan 2332 so'm olyapmiz. Lekin ayrim bir hududlarda, buni aytmasam bo'ladi menimcha, ayrim bir hududlarda yetkazib berilayotgan xarajat bilan olinayotgan pul miqdori nomutanosib.
Ya'ni sizlar zarardasizlar. ayrim joyda va bundan kelib chiqadi, ya'ni aytmoqchimanki, suv ta'minot tashkiloti foyda olish uchun emas. Haqiqatda birinchi navbatda bizning vazifamiz, biza deganimizda tashkilotning vazifasi o'sha ichimlik suvini sifatli o'z vaqtida yetkazib berish. Foyda olish uchun emas hali beri. Ana endi savol, bu endi davlat tashkiloti va bilamizki davlat tashkilotlari asosan subsidiyada o'tiradi yoki ular o'sha qo'llab-quvvatlanadi, Imtiyozli kreditlar ajratadi. Ha, bu bo'yicha holat qanaqa? U suv ta'minoti. Imtiyozli kreditlar deganimizda biz xalqaro moliya institutlaridan olamiz. Masalan, bugungi kecha kunduzda aslaki 20 ta moliya 20 ta xalqaro moliya institutlari bilan birgalikda ishtirokida amalga oshirilgan loyihalarimiz bor. Ulardan imtiyozli kredit jalb qilgan holatda yangi ichimlik suv tarmoqlarini tortish, yangi tarmoqlar, yangi tarmoqlarni infrastrukturaga. tortish, eskilarni yangilash, shularga sarflanadi. U pulni qaytarish qanaqa bo'ladi? O'sha ma'lum bir muddatga belgilangan foizlarda Va iste'molchi to'laydi, sizlar qoplab olasizlar. Albatta. 2 oy oldin bir voqea bo'ldi o'zim bilan bog'liq holatda. Havola isigan payt edi va shuni pastga tushsam gilam yuvib turishgan ekan. Endi 3 ga 4 gilam shu suvni shundoq endi sepib, ko'piklab boshqa qilib. Keyin men aytdimki, "Va keyin dedim, buni yuvyapsiz, suv isrof bo'lyapti" desam, shunda menga yomon qaradilar-da, hozir menimcha ko'rib o'tiribdilar o'zlari ham, chunki doim kuzatadilar bilaman va aytdilarki, "Ha, aqlli bo'lib qoldingizmi?" dedilar. Keyin men aytdimki, "Uzr" dedim, "Mana shu ko'rsatuvlar ichiga kirgandan keyin men suvni tejashga harakat qilyapman. Siz hozir noto'g'ri qilyapsiz" desam, ular menga "Nima ham bo'lardi" dedilar. Va bu holatda men ular bilan tortishda Mas'ud opa sizdan so'ramoqchiman. Ayol kishi sifatida o'sha opa bilan kenay bilan tortishganimni oqlaysizmi? Siz o'zingiz bilan bog'liq bo'lganda nima degan bo'lardingiz? U ham o'zicha haqdir. Chunki hamma yerni tozalash kerak, ayol kishi saramjon qilish kerak, lekini bor buni tagida. Ana shu suvni masalan krandagi suvdan yuyayotgan bo'lsa, hozir taqiqlab qo'yildi. Sal ekonom qilinglar, suvni asranglar degan gap bor. Bekorga o'sha narsani baribir oilada bu gap bo'lib o'tgan bo'lishi mumkin. Lekin hozir men Husan akadan so'ramoqchiman. Husan aka, siz mana suvni ichimlik suvini noto'g'ri tejash mikrofon berib yuboringlar. Alo. Men bu yoqdaman, ekranda. Shu ekran ancha tordi. Hozir oldiga chiqib tushuntira qolay yaxshisi. Assalomu alaykum. Keling Hayotbek. Shu joyiga kelib qoldi, endi ekranda biroz noqulay bo'ldi. Assalomu alaykum hammaga. Hozir ichimlik suvini sifati bo'yicha gapirdilar-ku. Men o'zim misol Xorazm viloyati Hazorasp tumanida tug'ilganman. Bizni tumanimizda, nafaqat bizni tumanimiz, balki umuman Xorazm viloyati Qoraqalpog'istonda suv shu darajada sho'rki, bemorlar, ya'ni shifoxonalarda davolanayotgan bemorlar 80% buyrakda tosh yig'ilishi tashxisi bilan davolanishyapti. Buni bevosita o'sha yerga borib ko'rganlar bilishadi, o'sha yerda tug'ilganlar bilishadi. Aytmoqchi bo'lganim, bizdan bilamizki, olimlar bor, professorlar bor. Ular suvlarni sifatini ko'tarish, yaxshilash bo'yicha, uni yanada chuchuklashtirish bo'yicha qanday ishlar olib borishyapti? O'zi bu haqda kimdir o'ylab ko'rganmi? Yoki hamma yurakda tosh yig'ilishi bilan kurashib, o'sha shifoxonalarda navbat bo'lib yotaveradimi? Shu haqda so'ramoqchi edim. Ha, shu haqida gaplashsak unda. Xo'p. Kimda bor javob? Ya'ni nega turli hududlarda suvni sifati standartlashmagan? Xo'p, mana narxi har xil ekan-ku, chunki uni ishlab chiqarishga har xil kuch ketadi, mablag' ketadi. Xo'p, demak unda Xorazm, Qoraqalpog'istonda ko'proq kuch tashlash kerak emasmi sifatini yaxshilash uchun? Bir paytlarda bundan 50-40 yil oldin Xorazmda, Qoraqalpog'istonda o'sha Amudaryoni deltasida ichimlik suvlari bor edi. Ichimlik suvlari bor edi. Biz yillar davomida yerlarni sug'orish, o'shalarga mineral o'g'itlar berish natijasida o'sha yerdagi Amudaryo bilan bog'liq linzalar, yer osti suvlarini, zaxiralarini miqdorini yo'qotmadik, lekin sifatini yo'qotib qo'ydik. Demak, hozir xalqimiz o'sha o'zi yashayotgan joyini ichimlik maqsadida yer osti suvlaridan foydalanish icholmaydi. U suv ichishga yaroqsiz. Shu uchun Tuyamuyun suv omboridan suv olib borilgan, mana suv ta'minoti tashkiloti olib borgan. Nukusga ham boradi, Xorazmning ko'p aholi punktlariga ham boradi, o'sha suvdan ichishadi. Lekin u ichimlik suvi ham har bir chekka-chekka qishloqlarga yetib bormaganda hali. Xo'p, demak nima demoqchisiz bu bilan? Demoqchimanki, albatta hozir to'g'ri aytildi, ichadigan suv
ichimlik standartlariga mos kelish kerak. Bizda davlat standarti bor. Mana shuda, ya'ni Davlat standartiga Xorazmdan mos ichyaptimi, Toshkentdanmi bir xil bo'lishi kerak emasmi? bir xil Yuqorida bo'lishi kerak. aytganimda. Bir xil bo'lishga intilishyapti. Aslan aka, siz endi Lekin ilmiy tadqiqot olib borasiz, ishlaysiz shu sohada, mutaxassissizda, baribir Da. sizdan so'raymiz. Hozir hamkasbimiz Hayot aytgandek, professorlar, ilmiy tadqiqot instituti vakillari qanchalik ishlayapsizlar? Ichimlik suvini tozaligi, dinamikasi mumkinmi, mumkin emasmi o'sha bo'yicha? Demak, respublikamizda o'sha ichimlik manbalar, ichimlik standartlariga to'g'ri kelmaydigan aholi punktlari uchun hozir xalqaro moliyaviy tashkilotlarni kredit mablag'lari hisobidan suvni tozalab berishyapti. Bu loyihalar Qoraqalpog'istonda ham bor, Xorazm viloyatida ham bor. Lekin jarayon ketmoqda. Jarayon ketmoqda, lekin hali bu to'liq- hali yetarli emas. To'liq Bu bo'lmagan. yetarli emas. Bu bo'yicha aniq reja qanday hop? U suv ta'minotga man javob bera qolsam, murojaat qilamiz. aytib o'tdilar, hozirgi kunda suv manbayimiz nafaqat kamayib borish bilan bog'liq, suvni sifati yildan yilga yomonlashishi bilan bog'liq bir katta muammoyimiz ham bor. Asosan bu Xorazm, Qoraqalpoq hududlari yerosti manbalarini yo'qligi. Agar bor bo'lsa ham mineralizatsiyasi juda ham yuqori. Keling, men hozir Qattiqlik ikkita darajasi jumlada yuqori. eshitdim Asaljon aka. Ular ham aytdilar, siz ham aytdingiz, suvni, yer osti suvlarini sifati o'zgarib bormoqda. Bitta yaxlit javob, nima uchun o'zgaradi? Qishloq xo'jaligida foydalanamiz, masalan, suvlarni, yerlarni sug'oramiz. Xo'p. Yerlarni sug'organimizdan keyin uni yuvish ishlari boradi. Yuvish ishlarida zax suvlari chiqadi. Zax suvlari o'sha boya yuqorida aytib o'tdilar, daryo o'zallaridagi yoki hududlardagi o'sha anaqa nimalar bor, yer osti manbalariga tushuvchi qovaylar, gilzalar yoki mavjud quduqlar bor. Qo'lbola qazilgan quduqlar. Mana shu qo'lbola qazilgan quduqlarni talab darajasida qazilmaganligini hisobiga ham yer yuzasidagi sizot suvlar, o'sha sho'r suvlar yer osti manbasiga tushib zaharlaydi. Deylik, ko'cha-ko'yda asfaltlarning yonida, atrofida gullarni, daraxtlarni sug'orayotgan suvlar haqida gaplashaylik. Undan keyin xonadonlarda iste'mol qilinayotgan suvlarga to'xtalamiz. Ana o'sha gullar sug'orilayotganda bu qanaqa suv? Kimlar? Texnik suv. Texnik suv. Texnik suvdan ham samarali oqilona foydalanish kerakmi va uni ishlab chiqarish jarayoni mablag' tomonidan qanaqa iqtisod qilinadi? U asosan ochiq kanallardan olinadi. Unga ishlov berilmaydi. Chunki u sug'orishga yo'naltirilgan, u ichib bo'lmaydi, u texnik suv va yerosti suvlaridan foydalaniladi. O'sha texnik qismidan. Texnik suv qimmatmi? Yo'q. Texnik suv o'zi umuman Nega? qandaydir uni narxi, tannarxi qanday belgilanadi? Misol uchun, mana qishloq xo'jaligida texnik suv ishlatiladi. Shundaymi? Xo'p, okey. Ana endi ichimlik suvlari xonadonlarga boradigan, lekin biz bilamizki, endi ba'zi mayli rivojlangan davlatlarda, mamlakatlarda yoki to'liq rivojlanmagan bo'lsa-da, baribir o'zini ba'zi xususiyatlarini evaziga o'sha xonadonlarda ham texnik, ham ichimlik suv beriladi. Hojatxonalarda yoki hattoki cho'milayotganda ham texnik suv beriladi. U ichish mumkin emas. Ichimlik suv alohida kranda beriladi. Bu bo'yicha bizning rejalar o'zi bormi? Qanday qilinmoqda? Va javob berishingizdan oldin qo'shimcha qilaman. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqib ketdi. Sizning savolingizga qo'shimcha ravishda, ya'ni xonadonlarda deylik o'sha unitazli suvi, hojatxonani to'ldiradigan baki 10 litrgacha bo'lar ekan. Va o'sha bitta bosganda 10 litr suv, ichimlik suvi oqib ketyapti. Buni endi qanaqa o'sha kelajakda bizni quriladigan uylarimiz va shu kungacha qurilgan uylardagi shunaqa bir muammoli holatlarni bartaraf etish qanaqa bo'ladi? Bartaraf etish imkoniyati bo'lishi mumkin, lekin bu qurilish tomonlama o'zgartirishlar kiritiligiga olib keladi. Qurilish tomon. Qurilish Nima tomonidan. demoqchisiz? Chunki chiqayotgan quvurlarni qo'shimcha tashlash kerak. O'sha unitazga to'g'rilangan quvurlar alohida Bu uylarning narxini ham oshiradi, to'g'rimi? Gapingizda ozgina farqi bor. Vazirlar Mahkamasining qarori bo'yicha bizga tegishli bo'lgan magistral suv quvurlariga biz javobgarmiz. Hozirgi gapirilayotgan gaplar, alohida tuk quvurlar, hammasi bu o'sha boshqaruv kompaniyalari deyiladi, uy xo'jaliklariga tegishli. Bilasizmi, bu hozir bu ham murakkab tizim bo'lishi mumkin-da. Bu Qayta haqida ishlash gapiraylik. uchun pul ketadi. Hozir bizda reklama, undan keyin qaysi tizim bo'yicha ishlaymiz, shuni hal qilamiz. Oxirgi 50 yil ichida 507 ta urush bo'lgan suv uchun aynan Munosabat o'zgaradigan vaqt keldi. Bu suv, bu hayot. Shuncha qilganingda nima qilding? U suv ta'minot suvlarni uzib qo'ya olmaydi. Uzib qo'yishmayapti. Odamgarchilik.
va biz studiyaga qaytdik. Endigi fikrni men ustozdan so'ramoqchiman. Tolib aka, hayotingiz davomida qanaqa hayotiy misollar bo'ldi? Ya'ni suvdan samarasiz, tejamasdan ishlatgan holatlarda. Maylimi gapirishdan oldin bir qultum suv ichib. Albatta, suv bu obi hayot. Agar hozir shu suv bo'lmaganda azam tomog'i va meni gapirishga qiynalagan bo'lardim. Suv shunaqangi aziz ne'mat, shunaqangi qudratki, suv shifo. Qarang, bir qultum suv bilan hayajonim bosmadi endi gapiraman. Bu har doimgi odatim. Mana shu rangsiz, ta'msiz, hidsiz ulug' bir ne'matga butun jonli jonsiz dunyo bog'liq. Agar bu bo'lmasa, o'sha jonli eng muhtasham har qanday hayot barbod bo'ladi. Yo'qsizlikda suvsizlik. Biz suv haqida men masalan ilmiy tushunchalar bilan bir narsani tushuntirib berishim qiyin. Necha foiz insonning tarkibi suv yoki chuchuk suv qayerda yoki dunyo bong urayotganda 2025-30 yillarda suv tugaydi va hokazo nima qilsak ko'payadi. Qashqadaryodami, qayerda Sho'r, Xorazmda bilmayman. Lekin bilamanki, suv bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Va bu kabi tushunchalar qilinayotgan ilmiy ishlar qanchalar muvaffaqiyatli bo'lmasin, oddiy xalqqa tushuntirmasa buni foydasi yo'q. Suv tugab borib ilmiy ishlar yoki voqealar davom etadi, lekin oxir oqibat suv tugaveradi shuni barobarida. Odamlar o'zlari tushunish kerak. Masalan, biz ulg'aygan avlodga suvga tupurma deb hatto katta qilishgan. Suv endi bugungi kunda eng katta xarajat suvda, kechirasiz, hojatxonalarda bo'ladi. Eng katta sarflanish. Mana qarang, yana o'zimni tajribamdan, bilganlarimdan aytaman. Suvni o'tirib ich deyishadi yoki oddiy xalqda suv oddiy xalq, bu donishmand xalq. Tushingni suvga ayt deydi. Hatto e'tiqodimizda ham suvga dam solib ichadilar. Suv qudrat. Chunki meni bobom rahmatli baxshi bo'lgan aytardi, 10 yil o'tadimi, 100 yil o'tadimi suv jonli o'chini oladi deb. Biz suvga nisbatan e'tiborsiz bo'lganligimiz uchun suv ham ketib qolishi mumkin. Tasavvur qiling, qadoqlangan bejirim bir idishlardagi suvlar, mutlaqo salomatligimiz uchun zarar bo'lgan suvlar qancha qiymati bor, qimmat olamiz. Lekin suv tekin, deyarli tekin, arzon. Hech qadriga yetmaydi. Odamzodning tabiati shunday unsurida. Bu bo'yicha nima taklif beradi? Narsani qadrlamaydi. Birinchi navbatda men o'zim uchun aytaman, doim tejamkorman. Bugun vannalardan emas, dushdan foydalanaylik. Idishlarni yuvishda yig'ib mayli uvitib keyin yuvish kerakmi? 2 kamerali yuvish texnikasi bor. Ya'ni kir moshina ham to'lmaguncha ishlatmaslik kerak. Mayda meni gapim kulgili tuyular, lekin tejash kerak. Hatto moshina yuvganda ham bitta chelakka suvda yaxshi qayta qilsa, hamma narsani tejamkorlik zo'r qiladi. Men vodoprovodni gilam yuvishga qarshiman. Ichimlik suvini isrof qilishga qarshiman. Bolalarimga ham yoqmaydi, yangi ezgan. Lekin Tolib aka, qanday qilamiz? U nima yo'l orqali? Targ'ibotmi, jarimalarmi, odamlarning ongiga ta'sir qilish kerak. Odamlar bilish kerak. Shu yerda hozir shu yerda men misol qo'shmoqchi edim bitta. Misol, xo'sh. Yoshlarimiz eshitamiz. Xo'p. Yuqorida aytib o'tdilar-ku, gullarni texnik suvlar bilan sug'orishadi deb. Qishloqda bilasizlarmi qanday? O'shalarni ichimlik suvida sug'orishadi. Ana o'shani aytmoqchiman ukajon. Shaxsan o'zim kuzatganman. O'zimni qishlog'imizda ham aytib o'taymi, qaysi qishloqdan ko'rayotgan bo'lsa agar. Aytmang. Aytay, ko'rsin o'shalarni Samarqand viloyati Narpay tumani Barkamol mahallasida yashovchilar. Bizga uylarga kranlarda suv keladi, ichimlik suvi keladi. Bizni uyimiz ko'chaning oxirrog'ida ma'lum bir vaqtda qo'shiladidagini mahalla guruhlari bo'ladi-yu, yozadi, ichimlik suvi qo'shildi deb. Ichimlik suvi keladi, odamlar nima qiladi? Ichish uchun olmaydidagini hovlisiga sug'orib qo'yadi. Shlanka olaydidagini hovlisiga qo'yib qo'yadi. Men o'zim shaxsan kuzatganman bu narsani. Boshqalarga yetmaydi keyin. Yo'q, yetib bormaydi keyin. Javobgarligi bor. Xudbinlikni shu darajada. Kerakli javobgarligi bor haqida so'raymiz. Javobgarlik unchalik o'xshamaydi. O'zim shaxsan mahalla raislarini olib kelganman. Nima uchun? O'zbekchilik, aka-ukachilik, tanish bilishchilik, iltimos, uzr, birinchi kun shunaqa bo'ladi, ikkinchi kun yana shu narsa takrorlanadi. Bizga emas baho berish. Menda javoblarim bor edi, agar qoniqsalar. Suv bo'yicha ma'muriy javobgarlik ham bor, jinoyat kodeksida ham bor u. Ma'muriy javobgarlik kodeksida bor. Ichimlik suvidan o'z boshimcha foydalansa yoki foydalanish qoidasini buzsa, fuqarolarga 10 baravar bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravaridan 15 baravarigacha bo'ladi. Agar bu ikkinchi bor takrorlanadigan bo'lsa, jinoyat kodeksi bor 185-2. Unda jinoyat alomati bo'lishi mumkin yoki 1 yilgacha axloq tuzatishga qaratilishi mumkin-da. 70 baravardan 1 yilgacha axloq tuzatishga bo'lganmi shunaqa holatlar?
kimdir qo'shni bolangiz qancha bir yil axloq tuzatishga ketdi suvdan mana bunaqa foydalangan ekan bo'lganmi shu yaqinda bo'ldi, ijtimoiy tarmoqda ham tarqaldi. Toshkent viloyatida tadbirkorlik subyekti 5 yillik 2 oyga qamaldi ichimlik suvini orqasidan. voy choyxonada gap so'z bo'lgandir suvga kirib ketdi voy suv bo'yicha Xuddi shu bo'ldi. Agar shu takror bo'ladigan bo'lsa, agar 1 yilgacha axloq tuzatishga beriladi. Shu kunga qadar 3,5 mingta reydlar davomida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Adashmasam, hozir 9 milliardga yaqin ma'muriy jarimalar rasmiylashtirilganda, bu 3,5 mingtadan oshadi. Siz ham boya kulib qo'ydingiz, choyxonada demak gap bo'libdi-da, suv bilan qamal degan. Biz qachondan buyon suv haqini o'sha o'g'irlab foydalanadigan va qanaqadir bir qonun bilan taqiqlaydigan bo'ldik. To'g'ri aytdilar. Bizni oldin qadriyatlarimizda bo'lgan suvga tupurma, suvga supurma degan. Albatta. Bitta misol aytaman. Oldinlari qo'pol bo'lsa ham tahorat qilish uchun qumg'onlardan foydalanilgan. Nima uchun? Qumg'onda ketadigan suv bitta tahoratga yetadigan suv. To'ppa-to'g'ri. Hozir oddiygina jo'mragini ochib qo'yib foydalanamiz. Nimaga yapon, koreys aynan tish yuvish uchun bitta idishda foydalanadi-yu, biz ochib qo'yib foydalanamiz suvni. Bitta suvni ochib qo'yib tish yuvish jarayoni 2 daqiqa ketadigan bo'lsa, 1 daqiqada 15 litr suv oqqan taqdirda ham 30 litr suvni bir kishi sarflaydi. Shunday. Qachonki o'sha asosiy o'sha vatandoshlarimizni ongida sizga o'xshab ko'p sarflayapman degan tushuncha hosil bo'lsagina biz ozgina bo'lsa ham natijaga demak erishamiz. sizlar hali xonadonbay suvni uzib qo'ya olmaysizlar agar qarzga kirgan bo'lsa va bu odamgarchilikka to'g'ri kelmaydi. To'g'ri aytdingiz. Xuddi shunday. Demak, ichimlik suvdan qarzdor bo'lsa agar butun boshli uyni uzish mumkin emas. Bu uyda qariyalar bo'lishi mumkin, kasallar bo'lishi mumkin va sanitariya jihatlarni inobatga olish kerak. Har bir xonadon qolmagan holatlarda yerli xonadonlarda uzishgacha boriladi. Shuni o'ziga ham kamida 4 martagacha boramiz. Siz boshida gapirdingiz, mana bu fantastika emas, hozir real hayotga aylandi. Lekin real hayotga aylanmadi hozircha. Chunki odamlar uyga kirsaki, kranni burayapti, suv kelib turibdi, lekin nimaga televideniya orqali yo boshqa joylarda faqat bong urishadi, suv tugayapti, mana suv kelib turibdi degan ular ko'rgan narsasinigina hozir his qilyapti. Xolos, kelajagi haqida, u kelajakka kelgandagina o'sha narsani farzandlari yoki nevaralar haqida o'ylashayotgani yo'q. Men bitta narsani, bitta qiziqarli ma'lumot bor ekan, ya'ni oldilari qadimda urush 3 ta narsa, ya'ni 3 ta maqsadda bo'lgan ekan, ya'ni ayollar uchun, yer uchun va suv uchun. Wow. 3 ta narsa uchun. O'ldirishim mumkin. Oxirgi 50 yil ichida 507 ta urush bo'lgan suv uchun aynan. 21 tasi jangovar harakatga aylangan. Wow. Biz aksincha borsangiz seriallarda, kinolarda suv sepib turgan sahnalar bilan boshlanadi, to'g'rimi? Kirsangiz haligi onasi yoki otasi suv sepib turgan bo'ladi, shlankda bemalol yoki gullar suv olib turgan bo'ladi. Kelin ertalab turib suv sepish kerak bizda. Qadriyat sepmas, ichimlik suvini kamida. To'g'ri, bu qadriyat. qadriyat. Ochib qo'yib telefonda gaplashish kerak kim bilandir. Xo'p, nima qilamiz? Shu bo'yicha takliflar berganmiz, lekin haligacha rejissyorlarimizni men hali ko'rmadim yoki ko'rgan bo'lsam, ko'rmagan bo'lishi mumkin. Shu narsani taklif bergan, ya'ni kichkina epizodlar qo'shib ketish. Bu taklif emas, faqatgina taklif emas, bu aniq standartlarga aylanish kerak demoqchiman-da. Ya'ni o'sha badiiy rahbariyat bor boshqa, ya'ni ular qanaqadir bir ruxsatdan yoki litsenziya ola olmaydi, deylik. Agarda o'sha sahnalar bo'lmasa, televideniya orqali ko'rsatilmaydi. O'sha ma'noda deyapman, o'sha ma'noda. Ya'ni biz borsak targ'ibot maktablariga qanchasiga borishga ulgurishimiz mumkin? Masalan, hozircha 200 taga maktabga bordik. Shuni aytayapman-da. Qancha mana televideniya orqali juda ko'pchilik kuzatadi. Tan olish kerak. Eng hozir effektiv yo'llari bu televideniya va ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqlarda biz qilyapmiz. Ekoblogerlar paydo bo'lgani va u haqida video qilayotgani bu yaxshi. Biz o'zimiz ham bu haqida yozamiz, videolar qilamiz, ko'paytiramiz, bunga va'da beramiz. Va albatta sizlar ham mana televideniya orqali ular bilan ham kollaboratsiya qilib ishlash kerak degan. Va'da berdik, so'rab olamiz. Xo'p, bo'ldi. So'rab olamiz. Lekin ta'limga ham hech bo'lmasam bir hafta yoki bir oyda bir marta 1 soat vaqt ajratilsa ham yaxshi bo'lardi. Ha, mana bu sinf soatlari bo'ladi-ku. Darsliklarda har bir yosh ko'lami bo'yicha o'sha mavzularda suv ma'lumotlarni kiritish bo'yicha bunga ham taklif berilgan. Aytmoqchi bo'lganim, muammoni negizi, eng tagidagi muammo nimadan iborat? Bu suvga bo'lgan munosabat. Xuddi shunday. Munosabat o'zgaradigan vaqt keldi. Shuni aytmoqchiman-da. U teja emas, munosabatni suvga yangi ko'z bilan qarashni boshlasak, yangi avlod, o'sib kelayotgan avlod umuman boshqacha munosabatda bo'ladi deb o'ylayman. Tolib aka, qo'shimchangiz bor edi adashmasam.
oldimdan oqqan suv beqadr suvim to qurib qolguncha sezilmaganim. Suv ham odam o'sha qurib qolibdi, odamni yo'qotmasang qadriga yetmagan edi. Suv ham xuddi shunday ertaga biz najot kutib qolamiz. Faqatgina bir yaxshi pozitiv nuqtada men o'zim fikrimni yakunlamoqchiman. Suv bog'chadan bizda bor. Hali butun ijtimoiy tarmoqlarda bog'chapa tarqaluvdi. Suv bu hayot. Shuncha qilganingda nima qilding? O'shaning uchun qaranglar, ertaga shuncha qilganimizni nima qilding? Bo'lmasa. Yaxshi. O'rtoqlar, suv bu hayot. Ana endi vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi hozir xulosa qiladigan bo'lsak, ko'ryapmizki, infrastruktura, tizim tomonidan yangi quvurlar yotqizilmoqda, yangi o'sha markazlashgan suv ta'minotlari qurilmoqda. Bu yaxshi. Endi fuqarolar ham o'z tomonidan albatta vaqtida to'lashlarini so'rab qolardik buni. Ko'ryapmizki, suv ta'minot suvlarni uzib qo'ya olmaydi. Uzib qo'yishmayapti. Odamgarchilik. To'g'risi, men boshqa mamlakatlarda odamgarchilik ko'rmayman. Ya'ni davlat miqyosida odamgarchilik deyarli uchramaydi. O'zi davlat miqyosida demoqchiman, hukumat miqyosida. O'ta qat'iyat bo'lishadi ularda. Ha, shunday. Bizda endi o'zbek xalq boshqacha-da baribir. To'g'ri. Va so'rab qolardim o'z vaqti to'lashligisini va yangi munosabatga o'taylik. Suvga bo'lgan munosabatni o'zgartirish payti keldi. 2024-yil butun dunyoda nimalar bo'lib ketyapti? Qanaqa o'sha tabiiy o'zgarishlarda tabiatning o'zgarishi. Yangi avlod 100% boshqa yangi munosabatda o'sish kerak. Hozirgi mana shu davrdagi avlod esa, ular ham xulosa chiqarib o'zgartirishlari kerak. Munosabat deganingizga hozir atrofga qarasangiz, qo'shcha mashina olishga harakat qilamiz. Uylarni balandlashga, ko'proq uy xarid qilishga harakat qilamiz. Lekin munosabat o'zgarmasa, ichayotgan suvimizni tejamasak, avlodimiz, kelajak avlodimizga o'sha uyingiz ham tatimaydi, mashinalar ham tatimaydi. Esingizdan chiqarmang. Shunday. Xayr, salomat bo'ling.